Har bir erkak ömrida hech bo'lmasa bir marotaba o'zining jinsiy a'zo hajmi to'g'risida o'ylangan va deyarli har bir inson hajm katta ahamiyatga ega va kichkina olat bu yomon olat deb o'ylagan. Lekin bu tushuncha qayerdan kelgan va olat kichik katta ekanligini qanday tushunish mumkin? Shu videoda bilib olamiz. Har doimgidek statistikadan boshlaymiz. British Journal of Urology International'da chop etilgan bir tadqiqot shuni ko'rsatadi ki, jinsiy olatning o'rtacha hajmi bilan aloqada bo'lgan ayollarning 85% hech qanday muammolarga duch kelmagan va olatning hajmiga ham ahamiyat bermagan. Bir tadqiqotda 170 nafar ayollar bir qator savollarga javob berdi va tadqiqot natijalariga ko'ra, ayollarning ma'lum darajasigina hajmga ahamiyat berishgan va faqat ozchilik ayollar aslida katta olat bilan aloqada bo'lishni xohlashgan. Erkaklar birinchi navbatda jinsiy olatining uzunligidan xavotirda bo'lishsa, ayollarni olatni qalinligi ko'proq jalb qilgan. Jinsiy faol talaba qizlar o'rtasida o'tkazilgan ijtimoiy so'rov natijalariga ko'ra, jinsiy qoniqish haqida gap ketganda 50 nafar ayoldan 45 tasi uzunlikdan ko'ra qalinlik muhimroq ekanligini aytishgan. Shunday qilib, agar siz jinsiy olatingiz hajmi to'g'risida xavotirda bo'lsangiz, uzunlikdan ko'ra qalinlikka e'tibor bering. Okay, shunga qaramay qanchalik kichkina bu o'ta kichkina hisoblanadi. Barcha mamlakatlar uchun jinsiy olatning o'rtacha uzunligi 14 cm'dan oshmaydi va deyarli har bir mamlakat o'zining o'rtacha o'lchamiga ega. Misol uchun eng uzuni deyarli 18 cm bo'lib, Ekvadordagi erkaklarga tegishli. Kambojada olatning o'rtacha uzunligi atiga 10 cm, AQShda esa 13,5 cm. Tarixiy nuqtai nazardan qaraymiz. Millotdan avvalgi 400-yilning qadimgi Yunon dunyosiga qaytsak biz, tik turgan katta olat keraklik deb hisoblanmaganligini va kuch yoki quvvat belgisi emasligini bilib olamiz. Qadimgi Yunon dramaturgi Aristofan o'zining Bulutlar deb nomlangan dramasida erkaklarning ideal xususiyatlari bu: porloq ko'krak, yorqin tana, keng yelkalar, mayda til, kuchli dumba va kichkina nayza deb xulosa qilgan. Tarixchi Paul Crystal ham o'zining Qadimgi Yunonlar bilan to'shakda deb nomlangan kitobida kichkina jinsiy olat Yunon erkaklarining ideal go'zalligi, bu yuqori madaniyatning belgisi va sivilizatsiya namunasi deb yozgan. Tibbiy nuqtai nazardan kichik yoki katta olat degan tushuncha mavjud emas. Erkakning tashqi jinsiy a'zosi sperma va siydikni chiqarish uchun xizmat qiladi va agar olat spermani qin ichiga yetkazib berishga qodir bo'lsa, u butunlay normal hisoblanadi. Jinsiy olatning hajmiga oid faqat bitta kasallik mavjud. Uning nomi mikropenis. Bu diagnoz erkak kishining olati 2 cm'dan kichik bo'lgandagina qo'yiladi. Lekin bu kasallik erkaklarning atigi 2% da uchraydi xolos. Olatni kattalashtirish mumkinmi? Albatta mumkin, ammo titangel yoki shoira opaning damlamasi kabi kremlar va dori-darmonlar yordam bermaydi. Vaqtingizni va pulingizni behuda sarflamang. Olatni kattalashtirish haqida men keyingi videoda batafsil aytib beraman. Yuqoridagilarni hisobga olgan holda biz xulosa qilamizki, agar olatingiz 10 cm'dan kalta bo'lmasa, uyalmang va xavotir olmang. Sizning o'lchamingiz normal. Va uzun tayoqcha egalari aslida genetik jihatdan omadlilar va bunda erkaklarning soni dunyoda juda ham kam.